ikkita kilometri bir xil yurgan mashina. Ikkovini ham kilometri 120 mingdan yurgan. Xullas, ikkalasini ham hadovoylarni yumshoq qilib, ovozlarini yo'qotib berishga olib qo'yganmiz. Cobalt'imizdan tanishtiraman. Cobalt'imizda birinchi o'rinda salonlarni yechib oldik. Salonda rolni o'qida bilasizlar, tirqlagan rolni bunday qimilatgan, tirqlagan ovoz bo'ladi-ku. Mana shu ovozlarni yo'qotib beramiz. Richaylarni yechib olganmiz. 4 ta amortizatorlarni yumshoq qilib, usulini qilib perikachka qilib beramiz. Mana richaylarni ko'rishlaringiz mumkin. Futulkalarni almashtirib qo'ydik. Plus 4 ta kuchaytirilgan, yumshoq qilingan amortizatorlarni joyiga taqib, ustanovkalarni qilib beramiz. Xudo xolasa, mashinamiz yumshoq bo'lib qoladi. Bu yoqda jentramiz. Hop, jentrani nimadan tanishtiraman? Balkasini yechib olganmiz. Balkasini yechishimizga sabab roloy kolonkalar sanlidan yog' oqizib, hamma yog'i yog' bo'lib ketganda, yuvib buni tozalab, sanlilarni qoqib, chiroyli qilib joyiga yig'amiz. Vibratolar sharoylari almashdi. Richagini saylin blogi bilasizlar, o'zi radnoy ochiqdan bo'ladi. Buni yopiqiga, ichi to'liq quymalisiga alishtirib, chiroyli qilib ishlarni davom ettiramiz. Bu yoqda 4 ta amortizatorlarni uslini yumshoq qilib joyiga taqib yig'ib beramiz. Xudo xolasa, mana shu ishlardan keyin ikkala mashinamiz ham zo'r rezultat beradi. Sizlarda ham hadovoylaringda qanaqadir muammolar bo'lsa, yoqmayapti bo'lsa olib kelinglar. Qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar zo'r qilib bitirib beramiz. Pastda nomerlar qoldiraman.